Assalomu alaykum, opa. Taksi so'radingizmi? Zakazni admin qilib yuboravering. Man shaltiroq aravada ketmayman. Mayli, opa, bu birinchisi ham emas, oxiri ham emas. Oq yo'l. Eh, shetda qolib ketsam, telefonim ham o'chashib, zaryadi tugab qoldi. Moshina ham yo'q. Ertalab haligi taksistni ichini bekor og'ritdim-da. Ne'matni vaqtida qadriga yetish kerak. Hozir shaltiroq arava bo'lsa ham ketib olardim, chetda qolib ketsam. A. Eh. E, yaxshimisiz? Taksi chaqiruvdingizmi? Ertalabki muomalamdan keyin qaytishimda mashina. Odamdan yaxshilik qoladi. Men sizdan ertalab xafa bo'lganim yo'q. Men bordim, bo'lgansiz. Xo'p, xo'p, mayli.